Ko'pchilik odamlar asosan 3-4 xil kasalga shifo deb bilishadi. Aslida undan ham yuqori ko'p sirlari mavjud azizlar. Kelida sizlarga shu haqida aytaman. Birinchidan, limon sharbatida limon kislotasi 30 soniya ichida 11 xil mikrobni falaj qila oladi o'rtoqlar. Ayniqsa, yuragi kuchli bo'lgan insonlarga mos tushadi. Yuragi zaif bo'lgan insonlarga esa tavsiya qilinmaydi. Qon tomirlari juda ham chiroyli, yaxshi tozalaydi o'rtoqlar. Limonni har kim ham och qoringa iste'mol qilishi mumkin emas. Limonga yoki sharbatiga bir chimdim tuz sepib iste'mol qilinadigan bo'lsa, jigarda juda ham tez fursatda faollashtiradi. Eng muhim jihati, miyasida muammosi bo'lgan insonlar, ya'ni miyasida asabida kasalligi bor insonlarda har tong yoki uxlashdan avval limonni hidini hidlatib tursa, ruhiyatida juda ham katta ijobiy o'zgarishlar bo'ladi do'stlarim. Mana shunday tanishlarga jo'natib qo'yasizlar do'stlar. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Omad tilayman.